qurbonlik shartlari va odoblari alloh taolo bandalarni o'ziga yaqinlashtiruvchi bir qancha ibodatlarga buyurgan yani ana shunday ibodatlardan biri qurbonlikdir alloh taolo bunday marhamat qiladi biz o'tgan barcha ummatga olloh bergan chorva hayvonlarni so'yish oldidan uning nomini zikr qilishlari uchun qurbonlik qilishni buyurganmiz haj surasi o'ttiz to'rtinchi oyat qurbonlik qilish xur, balog'atga yetgan oqil muqim va zakot nisobiga ega bo'lgan har bir musulmonga vojibdir qurbonlikni hayit namozini o'qib bo'lgandan to hayitning 3 kuni quyosh botguniga qadar ado etish mumkin qurbonlik qilinadigan hayvonlar mol qo'toz tuya qo'y va echkilardan iboratdir tovuq quyon kiyik kabi hayvonlar qurbonlikka o'tmaydi albatta qurbonlikka atalgan jonliq eng yaxshisi bo'lishi talab etiladi alloh taolo bunday marhamat qiladi gap shudur. kim Allohning shiyorlari qurbonliklarni ulug'lasa bas albatta bu qalblarning taqvosidandir. haj surasi 32 oyat qurbonlikka atalgan jonliq belgilangan yoshga yetgan bo'lishi lozim ya'ni tuyadan bo'lsa 5 yoshli qoramoldan bo'lsa 2 yoshli qo'y echkidan bir yoshli yoki olti oylik bo'lganidan qurbonlik qilinadi ammo imkoni bor odam kamida bir yoshli qo'y yoki echki qurbonlik qilishi kerak ko'zidagi g'ilayligi ochiq oydin bilinib turadigan hayvonni kasalligi bor hayvonni cho'loqligi aniq bilinib turadigan hayvonni va o'ta ozg'in hayvonni qurbonlikka so'yish joiz emas qurbonlikka atalgan jonliqning shoxi qisman singan bo'lsa qulog'i dumining uchdan biri yoki uchdan biridan ozrog'i kesilgan bo'lsa ham qurbonlik qilish joiz alloh roziligi uchun atalgan qurbonlikning eng yaxshisini so'yishlik afzaldir zero amallarning qabul bo'lishi qalbdagi taqvoga bog'liqdir alloh taolo bunday marhamat qiladi qurbonlikni alloh taqvodorlardangina qabul qilur moyida surasi yigirma yettinchi oyat